IP68 suv va changdan himoya. 4G ni любой mobil operatoridan bemalol ishla oladi. Qo'limdagi Xiaomi 15 Pro Xitoy versiyasi. Global versiyasi hali chiqmadi, lekin shunga qaramasdan xuddi globaldagi ishlaydi. Lekin globalga ozgina yetmaydigan jihati bor. Bu proshifkasi. Faqatgina Xitoy proshifkada ishlatish imkoniga egamiz va albatta bu o'ziga yarasha minuslar bor. Xuddi shunaqa o'ziga yarasha pluslar bor. Minuslari rus tilini ishlata olmaydiganlar uchun va turli xil ilovalar ishlashida, уведомлениялар, ya'ni ma'lumotlar kelishida, har xil messenjerlardan ma'lumotlar kelishida qanaqadir muammo bo'lishi mumkin. Lekin umumiy olib qaraganda juda kuchli protsessorga ega bo'lgan smartfonni juda yaxshi narxga olsangiz bo'ladi. Aytgancha ushbu smartfon hozir bu versiyasi ham chiqqan. Bu versiyasi ham narxi menimcha yomon emas, aynan bu texnik jihatga. Sababi smartfonning kamerasi, dinamigi, displeyi juda yuqori darajada. Albatta, akkumulyatori ham kattagina. Albatta, bu haqida batafsil bugungi videoda gaplashamiz. Smartfon dizayni haqida gapiradigan bo'lsak, Xiaomi 15 smartfonini obzorini ko'rgan bo'lsanglar, xuddi shunaqa. Faqatgina ushbu smartfon displeyi qayrilgan. 2,5D qilib ishlangan, ya'ni ozgina qayrilgan. Shuni hisobiga qo'lda ishlatish ham, qo'lda turish ham yomon emas. Va albatta ramkalar alyumin va nisbatan o'sha orqa tomonga ham ko'proq chiqqan va xuddi shunaqa old tomonga ham ozgina chiqqan jihati bor. Ya'ni tushganda, aynan o'sha burchagi bilan tushganda smartfonning orqasi yoki old panelini sinishini nisbatan oldini olish imkoniga ega. Smartfonni chexolsiz ishlatsangiz, rostdan ham qo'lga juda ham yoqimli. Displey haqida gapiradigan bo'lsak, texnik jihatlarni sanab o'tmayman, ko'rishingiz mumkin, lekin ushbu smartfonda ikkita e'tiborli tomoni bor. Birinchisi ultra tovushli barmoq izi skaneri, juda ham tez, 10 tadan 10 ta ham xato qilmasligi mumkin, juda ham yaxshi. Bundan tashqari shim darajasi ham juda yaxshi sozlangan. Ya'ni tungi holatda ham, kunduzgi holatda ham ko'zingizni charchatmaydi. Xiaomi 15 va 15 Pro smartfonni kameralari bir-biriga juda ham yaqin. Ushbu smartfonda 3 ta 50 megapikselli asosiy kamerasi. Asosiy kamerasi 50 megapikselli Light Fusion 900, diafragmasi f1.44, optik stabilizatsiya bor, 7 ta linzadan iborat. Keng burchakli kamerasi 50 megapikselli Samsung JN1, diafragmasi f2.2, 115 darajada, avtofokus makro 5 cm gacha va 6 ta linza bilan jihozlangan. Telefoto kamerasi Xiaomi 13 Ultra'dan olingan, ya'ni Xiaomi 13 Ultra'da juda ham ko'p olib qo'yishgan va mana shu smartfonga telefoto kamerasi ham yaxshigina 120x gibrid 5x optik zoomni amalga oshirish imkonini beradi. Sony IMX858 sensori bilan jihozlangan. Diafragmasi f2.5. Aytgancha mana shu telefoto kamerasi Xiaomi 15 da Samsung JN5 bilan jihozlangan. Optik stabilizatsiya bor, 8K 30-24 fps gacha, 4K 60-30 fps gacha video olish imkoniga ega. Oldi kamerasi 32 megapiksel, aytgancha 120x da oyna ham bemalol suratga tushirish imkoniga ega. Aytgancha ushbu smartfonda boshqa smartfonlarga o'xshab oy chizib bermaydi, haqiqiy oyni suratga olish imkonini beradi. Tungi holatda iPhone smartfoni bilan iPhone 16 Pro Max bilan solishtirib ko'ramiz va albatta oldi kamerasi va asosiy kamerasini solishtirib farqlarini ko'rib chiqamiz. Ko'ryapti. iPhone'da sal sarg'ishroq va salqinroq. Demak, Xiaomi'ning ishi bo'yicha tungi holatdagi videoda mana osmonda Xiaomi'da hozirgi paytda menda ko'rinib turgan, ya'ni osmonda shum, ya'ni bijir-bijir deymiz, bijir-bijirlar ko'rinyapti. iPhone'da misol uchun bu narsa ko'rinmayapti. Balki video olib bo'lgandan keyin qayta ishlab buni yana ham yaxshiroq ta'minlab berish mumkin. Mana bu yerda ham iPhone bilan Xiaomi почти bir xil holatda. Endi ravonligi bo'yicha, ranglarni yetkazib berish bo'yicha Xiaomi sal yaqinroq tabiiyligi, lekin ikkalasi bir xil darajada desam bo'ladi. Faqatgina tungi holatda va osmonni ko'rasizlar. Xiaomi'da o'sha xatolik, ya'ni shum, shovqinlar, ya'ni tiniqmasligi ko'rinib turibdi. Daraxtga ko'rishingiz mumkin. iPhone
daraxtni tinu ajratib beryapti. Xiaomi'da bo'lsa bu narsa ko'rib tursa unchalik chiroyli chiqmagan. Xiaomi 15 Pro smartfoni flagman smartfon hisoblanadi. Shu sababli bunda stereodinamik bilan jihozlangan. Lekin stereodinamik o'tgan yilgi Xiaomi 14 Pro dan ko'ra sal pastroq. Nimaga desangiz, pastida dinamigi bor va tepasida qo'shimcha dinamigi yo'q. Xiaomi 14 Pro da esingizda bo'lsa, tepasida gaplashish dinamigi va pastki dinamiklar bo'lardi. Bunda faqatgina pastki va gaplashadigan, ya'ni quloqni gaplashadigan dinamigini stereo effekt uchun ishlatilgan. Hozir bitta eshitib ko'ramiz. iPhone bilan solishtiradigan bo'lsak, Xiaomi ozgina choy ichib o'tiradi. Pashti eshitilmayapti, juda past. Umuman olganda yomon emas, lekin o'tgan yilga nisbatan qanaqadir pasayish bo'lgan. Albatta buni Xiaomichilar qanaqadir dizayn jihatdan ichidagi elementlarni joylashtirish jihatdan qiynalgan bo'lishi mumkin. Aynan bunaqangi katta kamera blokini joylashtirganligi uchun ham bo'lishi mumkin. Endi protsessori Snapdragon 8 Elite, Antutu ballar juda ham zo'r. Geekbench ballari ham juda qoniqarli, lekin throttling testi o'zini yomon ko'rsatdi. Aytgancha ushbu smartfon PUBG Mobile'da va umuman global o'yinlarda, ko'pgina global o'yinlarda 90 FPS ko'taradi. O'sha global o'yinlar aslida 120 FPS chiqqan bo'lsa ham Snapdragon 850 hozirgi paytda Android smartfonlar uchun eng kuchli bo'lgan protsessor bo'lishiga qaramasdan ushbu smartfon Xitoy versiya bo'lgancha faqat 90. Albatta uddaburon bo'lgan adminimiz Burxon bu smartfon 120 FPS ga ko'tardi va sozlamalar orqali ko'radigan bo'lsak 90 ko'rsatyapti, lekin o'yin jarayonida 120 FPS bo'ladi. 120 FPS bilan ushbu smartfonni o'ynasangiz normalniy qiziydi. Shu sababli menimcha 90 FPS da o'ynagan yaxshi. Lekin ushbu smartfonni faqatgina sintetik test emas, real testdan qilib ko'rdik. Ya'ni iPhone 16 Pro Max smartfoni bilan PUBG Mobile'da 90 FPS, ikkalasini ham 90 FPS qo'yib qo'yib o'ynadik va natijasini ko'rishimiz mumkin. Natija esa 7 daqiqadan so'ng Xiaomi smartfoni qizib shokolad challenge'imizni yutqazib qo'ydi. Bu nima degani? Demak, smartfon 120 FPS zo'r-zo'rona o'ynadi. 90 FPS qo'yilgan bo'lsa ham sozlamalarda, lekin 120 FPS tortdi, ya'ni buni ilovalar orqali tortilgan hisobiga nisbatan tezroq qizidi va albatta ushbu o'yinda yutqazib qo'ydi. Albatta Xiaomi 15 Pro smartfoni hali global chiqmadi. Shu sababli faqatgina Xitoy versiyasini olib, mana shu yo'l bilangina 120 FPS gacha ko'taribgina o'ynash mumkin bo'ladi. Android 15 va HyperOS 2 bilan jihozlangan. Shuni hisobiga smartfon anchagina tejamkor. Bundan tashqari 6100 mAh akkumulyator bilan smartfon bir kun bemalol, hattoki iPhone 16 Pro Max ga o'xshab 1,5 kungacha yetish imkoniga ega. Albatta bu tizim, protsessor, akkumulyator aytgancha bunda yangicha akkumulyator qo'llanilgan. Shu sababli komplektda 90 wattlik quvvatlash moslamasi keladi. O'tgan yilga o'xshab 120 watt emas. Smartfonda USB 3.2 Gen 1, Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4, infraqizil port, NFC ham bor. Albatta stereodinamigi va smartfonda yarim soatda YouTube'da 720p da video ko'rganimizda 4% quvvat ketdi. Umuman olganda YouTube'da ko'rsatkich 3% dan 5% gacha, bu demak o'rta darajada, lekin hayotda ishlatish jarayonimizda smartfon anchagina tejamkor, protsessor kuchli bo'lishiga qaramasdan bor kuchini bermaydi, ya'ni kundalik vazifalar uchun mana shu protsessorni yarim kuchi ham bemalol yetib ortganligi uchun quvvatni juda ham ko'p yevormaydi. Narxi haqida gapiradigan bo'lsam, narxi hozirgi paytda bilasizlar turli xil o'zgarishlar, to'ntarishlar bo'lyapti. Aynan narxlari, tamojniyda boj to'lovi, boshqa narsalar aynan mana shularni inobatga olib, narx faqatgina mana shu videoni chiqazayotgan paytimda o'sha kunga aktual bo'lgan, realniy bo'lgan narx yozib qoldiraman. Bir xil payt narxlar juda ham tez, keskin o'zgarayotgani hisobiga. Albatta mana bu raqamlarga telefon qilib narxlarni bilsanglar bo'ladi, Telegramga ham yozsanglar bo'ladi. 1-2 kun ichida albatta javob beriladi, chunki yozayotganlar juda ham ko'p. Olmasdan prosta so'raydiganlar ham ko'p bo'lganligi uchun mana shu yozishmalarda ozgina
uzilishlar bo'lishi mumkin. Xiaomi 15 Pro smartfonini olishga arziydim. Agarda siz Androidchi bo'lsangiz, so'zsiz olsangiz bo'ladi. To'g'ri, iPhone 16 Pro Max ga kamera jihatdan qaysidir jihatlari yutqizdi. Xuddi shunaqa o'yinni qizishi bo'yicha ham iPhone 16 Pro Max ga yutqizdi, lekin narx jihatdan bu smartfonning narxiga ikkita iPhone olsa bo'ladi. Ayniqsa busini agar oladigan bo'lsangiz. To'g'ri, yangisini oladigan bo'lsangiz, yoniga qo'shib mana bunaqangi antiqa smartfonni ham qo'shib olsangiz bo'ladi. Bu qo'limdagi BlackBerry smartfoni. Albatta, ushbu smartfon haqida yaqin kunlarda kanalimizda juda ham zo'r, batafsil qiziq video bo'ladi. Albatta, hamma narsa texnik jihatlar, necha megapiksel, necha milliampere soat degan narsa emas, balki hayotiy videolar ham bo'ladi. Albatta, shunday hayotiy videolarni o'tkazib olmaslik uchun kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha assalomu alaykum.